Notebook'un sumkası da ne kadar bana bu fanarik var. Bu stolun üstünde turgan notebook dünyadaki en güçlü notebooklardan biri desem adaşmayayım. Çünkü bu notebookta Core i9-12950H X 5 GHz'lik prosesör, 16 GB'lı RTX 3080 Ti video kartı, 32 GB'lı DDR5 operatif hatıra, 17.3 düğümlü 240 Hz'lik Quad HD display var. Bu notebook Cyberpunk GTA 5 RTX After Effects'larda uzun kanaka tutuşunu bilib olmoqchi bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'ring. Salom, salom. Doimiy bahs igravoy kompyuter yig'ish kerakmi yoki igravoy noutbuk? Shaxsan menga noutbuklar ko'proq yoqadi. Adizga kompyuterlar ko'proq yoqadi. Lekin bugun igravoy noutbuk haqida gaplashamiz. Mana bu bahaybat katta kompyuterga o'xshaydigan korobka. Unpacking qilamiz. Qutini ichida quti bor. Va sumkasi bor. Chiroyli. Bu ham o'zimizga kerak. Ko'rsataman nima uchunligini. Eng qiziqarlisi mana buni ichida. Voy, vashe. Korobkasini o'zidan ko'rinib turibdi. Krutoyligi. Ta-dam. Bay. Bürokratiya. Mana bu yerda kerakli narsa bor. Video davomida bilib olasiz. Nima ekan deb hayron bo'lmang. Buni ham video davomida bilib olasiz. Mana yana bitta fonarik ham bor. Lekin bu oddiy fonarik emas. Fonarik o'zbekchada nima bo'ladi? Chiroqcha. Hamyon chiroqchasi. Fonarik nima bo'ladi o'zbekchaga? Pastda yozinglar. Ultrafiolet fonarik. Mana bunday yondi. Bu sizlarga o'zi nimalar ko'rindimi yo'q bilmadim, lekin mana shu uchun fonarik. Hozir svetni o'chiramiz, yaxshiroq ko'rinadi. Bu fonarik sumkani ham biror joylarini ko'rsatadi demoqchi edim. Yo'q. Bunday emas ekan. Faqatgina mana bu joyda sal oq bo'lgani uchun sal yonadi. Bo'ldi. Xo'sh, mana bu qutichada nima? Buni video davomida tushuntiramiz, lekin bu yerda brilok. Mana endi noutbukning o'zi. Demak, qarshingizda Asus ROG Strix Scar 17 SE. Juda zo'r igravoy va ish uchun bo'lgan monster. Bu notebook emas, bu monster. Çünkü ham og'ir, ichi, ya'ni xarakteristikalar jihatdan monster. Birinchi navbatda albatta dizayniga e'tibor beramiz. Bu kattaligini bilib turibsiz, 17 düğüm bo'lganidan keyin katta notebook. Kimgadir katta notebooklar yoqmaydi, lekin gamerlar uchun katta ekran bo'lishi kerak. Bu yerda katta touchpad va Mac foydalanuvchi sifatida aytish mumkin, touchpadi yaxshi. Klaviaturasi RGB podsvetkali, korpusi yarmi prozrachniy. Şu bazı sözlerden tercüme kılışım kıyın video devamında, şu üçün şeffaf. Ooo, acizem vurganıptı. Şeffaf, yarımı şeffaf. İçler korne yaptı ve menge bu dizayn yok yaptı. Display'nin ramkaları ingiçke. Şunçalı ingiçke bugünkü web kameraya cevap olmadan. Nima uchun? Çünkü gamerlarga web kamera kerak emas. Shaxsan men web kamera qachon oxirgi marta ishlatganim esimda yo'q. Qanaqadir Zoom konferensiyalarga chaqirishmasa ishlatmayman. Shu uchun kimgadir kerak, kimgadir yo'q. Aslida ko'plab gamerlar sotsiofob bo'ladi, ya'ni odamlardan qo'rqadi, odamlarga o'zini ko'rsatgisi kelmaydi va aynan ularga menimcha bu yechim yoqadi. Web kamerani skochlab qo'ygandan ko'ra umuman olib tashlagan yaxshi. Agar sotsiofob bo'lsangiz like bosinglar. Tashqi ko'rinishiga o'tamiz. Bu yerda o'zingiz ko'rdingiz, mana shunday chiroyli uzorlari bor, naqshlari bor, lekin har safar men buni olib, "Bex kelinglar, men sizlarga uzorlarni ko'rsataman" demaysizlar-ku, endi bu bilmadim. Shuni o'zi uchun men shuni qo'yganlari mayli. Zato pullarni tekshirsa bo'ladi. Haqiqiy yoki haqiqiy emasligini. Mana bu joyga e'tibor bering. Bu yerda kullerlarni ventilyatsiya uchun joylari bor va bu nima ekan desangiz, bu shunchaki dizayn elementi, buni
Ob taşısayız bolad. Namusunu koysayız bolad. Kop kora. Yok ki namunda aciz etkeni de şeffaf versiyası çıkan bu. Eğer bu layım yokmasa Asus saytiga kirasizlar, 3D printer sotib olasizlar. U 3D printer ham 1.5-2000 dollar bo'ladi. Sotib olib, Asus saytidan shu joyning modelini yuklab olasizlar, o'zingiz printerdan chiqarasiz. Xohlagan rangda, xohlagan uzorlar bilan. Notebook ochilganida yonadigan dizayn elementi bor. Stol ustida turganida stolingizni yoritib turadi. Hozir svetni yana o'chiramiz. Bugun juda ko'p svet o'chiriladi. Chunki O'zbekistondamiz. Portlarga keladigan bo'lsak, orqa panelda quvvatlash porti, Ethernet, HDMI 2.1, Display port, quvvatlash funksiyasini bajara oladigan USB 3.2 ikkinchi avlod Type-C va Thunderbolt 4 USB 4 Type-C portlari bor. Ikkita oddiy USB 3.2 birinchi avlod portlari esa chap tarafda joylashgan va bu yerda 3.5 mm'li audio jack ham mavjud. Bu yerda port yo'q, lekin mana shu joyi bor. Bu nima ekan degan savol tug'iladi albatta. Bu shunchaki bir lok emas. Bu kalit. Bu magnetli. Shunchaki joylashtirasiz va notebook ichidagi alohida fayllarni, alohida direktoriyani ochib beradi. Hammani xayoli buzuqda shu joyda hamma o'zini filmlarini, qanaqadir narsalarni esladi. Yo, qanaqadir shaxsiy ma'lumotlaringiz bo'lsa, o'sha papkaga joylashtirsa, men buni o'zlaringizni olib ketasizlar. Keystone deyiladi, lekin bu joylashtirilmasa sal g'alati ko'ryapti. Zaglushka ham bo'lsa yaxshi edi mana shu joyga zaglushka qilib bersalar. Notebookning 2 xil displeyi bor. Full HD 360 Hz yoki Quad HD 240 Hz. Bizda Quad HD versiyasi. Matvi albatta gamer notebooklari glansli bo'lganini ko'rmaganman. Notebookning xarakteristikalariga kelamiz. Bu yerda Intelning 12-chi avlodiga tegishli bo'lgan Intel Core i9 12950HX protsessori o'rnatilgan. Частотасы o'rtacha 2.5 GHz atrofida, maksimalni turbo boost rejimida esa 5 GHz gacha chiqadi. 5 GHz. Yadrolar soni 16 ta, patoklar esa 24 ta, ya'ni 16 ta yadro va 24 ta patok. CPU benchmark saytiga keladigan bo'lsak, bu yerda protsessorimiz o'rtacha 32 ming ball atrofida yig'gan. Ha, protsessor juda kuchli, zamonaviy va eng oxirgisi, lekin afsuski, bu yerda throttling bor ekan. Ya'ni protsessor va umuman olganda noutbukingizning o'zi qizib ketsa, uning ishlash kuchi 20% ga kamayadi. O'yinlar o'ynash vaqtida yoki montaj vaqtida bu biroz noqulaylik tug'dirishi mumkin, lekin u unchalik ham kritik, ya'ni juda yomon darajada emas. Video kartaga keladigan bo'lsak, bu yerda naqd RTX 3080 Ti noutbuklar uchun mo'ljallangan versiyasi o'rnatilgan. Noutbukda RTX 3080 Ti 16 GB xotiraga ega bo'lgan video karta bor. Bu video karta bilan siz bemalol o'yinlarda ray tracing, ya'ni realistik yorug'lik va maksimal darajada bo'lgan FPS'ni bemalol ta'minlab bera oladi va o'ynashingiz mumkin. Masalan, Call of Duty Warzone'da buni tekshirib ko'rdim. U yerda hech qanaqa muammosiz bemalol mazza qilib o'ynasa bo'ladi. GTA 5 ning RTX versiyasida yoki Cyberpunk 2027 2027 emas, Cyberpunk 2077 da maksimal ultra nastroykalarda va ray tracing yoqilgan holatda bu yerda o'rtacha 60-70 FPS atrofida bo'ldi. Bu juda ham zo'r ko'rsatkich bunaqa notebook uchun va Cyberpunk kabi og'ir o'yin uchun. Videokartani avval maxsus dasturlarda test qilib chiqamiz va hozir natijalarini ko'rishingiz mumkin va yana o'sha Wilsacom'ning mashhur gapiga qaytadigan bo'lsak, Так он мне понравился, что я его Asus не отдам. Хазылаштым, албатта, буны Asus'ке кайтарып бериш керек. Но ребята из Asus, ну почему так по-царски? Видеокарта ва процессорларда TDP деген чунча бор. Оны купор кылып, термопакет деп таржима кыламыз. Ва олар ваттларда ольчанады. Бу нема дегені? Масалан, мана бу ноутбуктаги видеокарта максимал ishlash rejimida 175 Wattga teng bo'lgan issiqlik chiqaradi. Bu degani, u 175 Wattni sarflamaydi, lekin mana shunga teng bo'lgan issiqlik chiqaradi va bu yerdagi sovutish tizimi uni bemalol sovuta oladi degan ma'noda aytmoqchiman. Sovutish tizimi haqida keyinroq, hozir esa multiplexer haqida gaplashamiz. Multiplexer display funksiyasi Armory Crate orqali ishga tushiriladi. Aniqrog'i, video karta rejimi o'zgartiriladi mana shu Armory Crate ilovasida va mana shu rejimda displeyga ma'lumotlar RTX video kartasidan to'g'ridan-to'g'ri uzatiladi. Ya'ni multiplexer yoqilmagan bo'lsa, ma'lumot mana bu RTX video kartasidan chiqadi.
boshqa qurilmaga yuboriladi va mana shu qurilmadan keyin ekranga chiqariladi. Lekin maksimal rejimda esa, ya'ni multiplexer yoqilsa, ma'lumotlar to'g'ridan-to'g'ri noutbukka boradi. Bu esa nafaqat zadirjkani kamaytiradi, balki FPS'ni ham oshiradi. Operativ xotirasiga keladigan bo'lsak, bu yerda Tsarsky DDR5 operativ xotirasi o'rnatilgan. U 4800 MHz chastotada ishlaydi va foydalanuvchilar aytishiga qaraganda DDR4dan 50% tezroq ishlar ekan. Doimiy xotirasi ham Tsarsky PCIe 4.0 rejimida ishlaydi. Uning tezligi 7 GB sekundgacha chiqishi mumkin. Qolaversa, qiziq tarafi shundaki, bu yerda SSD disklar RAID 0 massiviga yig'ilgan. Ya'ni bu noutbukning ba'zi versiyalarida 2 ta 1 TB SSD bitta qilinib, umumiy 2 TB ni hosil qiladi. Va bu tezlikda ancha yaxshi ko'rsatkichlarga ega bo'lishingiz mumkin. Mumkin. Bunday xarakteristikalarga ega bo'lgan noutbukni sovutish kerak, chunki juda og'ir o'yinlar payti qizib ketishi mumkin. Bunda ROG Intelligent Cooling sovutish tizimi o'rnatilgan. Havo uchun 4 ta chiqish yo'llari bor va isparitsionniy kamera, yana o'zbekchaga tarjima qilishda qiynalaman. Isparitsionniy kamera, ya'ni issiqxona issiqxonasi bor desam bo'ladi. Va termopastasi ham oddiy emas, inglizcha yozilgan. Conductanaut ekstrem suyuq metal texnologiyasi ishlatiladi. Conductanaut 14 gradusgacha termopastadan effektivroq, ya'ni sovutishda yaxshiroq. Aytishlaricha kulerlarining shovqin darajasi ishlab turgan paytda 40 dB. Bu ko'chadagi barglarning shivirlashi bilan bir xil. Lekin men bunga ishonmayman, chunki Aziz va Sitora noutbukda o'yin o'ynab turdi yonimda, men o'tirolmadim. Juda shovqin qildi va ishlab bo'lmadi. Men uchun juda muhim bo'lgan qismi audio. Bu gamerlarning noutbuki, ular baribir quloqchinlar bilan o'ynashadi, lekin shunga qaramasdan 4 ta intellektual tizimga ega bo'lgan Dolby Atmos sarnaylari, demoqchi edim, karnaylari o'rnatilgan. Mikrofonlari ham qo'shimcha shovqinga qarshi effektlari bor. Hozir o'zingiz eshitib ko'ring. Endi baribir bizni mikrofon orqali yetkazish qiyinroq, lekin eshitib ko'rasiz. Akkumulyatordan ishlashga keladigan bo'lsak, aniq gap aytishim qiyin, chunki turli xil rejimlar bor. Shu rejimga qarab kamayadi va ko'payadi. Demak, Armory Crate ilovasida ishlash rejimlarini so'zlasa bo'ladi. Turbo yoki yuqori effektiv rejimda albatta quvvat uzoqqa yetmaydi. Akkumulyatori 90 voltli, tezkor USB-C bilan zaryadlasa bo'ladi, lekin komplektida mana bu 330 vatli quvvatlagich ham bor, og'irroq lekin. Buni sumkaga solib o'zlaringiz bilan olib yurish sal og'ir bo'lishi mumkin. Mana shu quvvatlagich 0 dan 50% gacha 30 daqiqada to'ldiradi. To'liq zaryad esa 8,5 soat to'xtamasdan video ko'rishga yetadi. Ya'ni shunchaki video ko'rish uchun ishlatsangiz 8,5 soat ko'rsa bo'ladi. Xullas, xulosa qilib aytsak, gamerlar va kreativ sohada ishlaydiganlar uchun juda zo'r ish quroli. Bu noutbuk emas, bu monster ish quroli. Agar qizib ketishi sizga xalaqit beradigan bo'lsa, alohida klaviatura olishingiz mumkin va qaysidir ma'noda bu uydagi statsionar kompyuterga aylanadi. Chunki turbo rejimida ishlashi uchun baribir tokka tiqib ishlatish kerak. Qulayligi o'zingiz bilan olib yurishingiz mumkin, sayohatlargami, boshqa shaharlargami farqi yo'q. Har doim kuchli ish quroli siz bilan yoningizda bo'ladi. Narxini sizlarga ayta olmayman, chunki O'zbekistonda hali sotilmayapti. Adashmasam 3000 dollardan qimmatroq bo'ladi bu funksionalga ega bo'lgan noutbuk, chunki biz yig'gan kompyuter 2.5 ming dollar edi va o'sha kompyuterga bas kela oladigan noutbuk bu va kompyuterdagi narsalarning hammasini kichkinaroq formatda ishlatilgan versiyasi mana noutbuk va u albatta qimmatroq bo'ladi. Qolaversa ekrani biznikidan ancha yaxshiroq. Pakapak gamingni kutayotgan bo'lsangiz, izohlarda nimalarni kutyapsiz? Shuni yozinglar, chunki o'ylayapmiz o'zini. Nima qilsam ekan, qanaqa kontent qilsam ekan deb Aziz ham, Sitora ham bosh qotirib o'tiribdi. Mana shunaqa. Cho'zilib ketdi. E'tiboringiz va ajratgan vaqtingiz uchun rahmat. Kanalga obuna bo'ling. Ko'rishguncha. Pakapak.